بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوبت تاگه درسمز وطا يخش يخشل قلش و اولارنين حقلاريگ رعاية قلش موضوع سده حديث شرفنا بسم الله الرحمن الرحيم خدمة الوالدين تعدل في الاجر الحج والعمرة. وطاؤن جاي يخشي لقليش، وطاؤن اني خزمة دبوليش اجر وصوابت حج حمد امراج براب الكلالة. وعن انس رضي الله تعالى عنه اتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اني اشتهي الجهاد ولا اقدر عليه، فقال: هل بقي أحد من والديك؟ قال أمي قال فاتق الله فيها فإذا فعلت ذلك فأنت حاج ومعتمر ومجاهد فإذا دعتك أمك فاتق الله وبرها آه إمام بيحقي رواية أنس رضي الله تعالى عنه دان رواية قلنا ده. bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib men jihodga bormoqchimanu lekin qudratim imkoniyatim yo'q dedi nabiy sollallohu alayhi vasallam ota onangdan kimdir bormi sen bilan dedilar u onam bor dedi shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam onang haqqida ollohdan taqvo qilgin agar onangni rioyasida onangning xizmatida ollohdan taqvo qilsang sen hoji umra qilgan va jihod qilgan mujohid savobini olasan dedilar qachon onang seni chaqirsa ollohdan qo'rq va onangni xizmatini qilgin dedilar bu hadis imom bayhaqiy rivoyat qilgan abdulrul mansurda ham kelgan ekan hadisi sharifdan olinadigan foyda inson o'zining ota onasi yoki otasi yoki onasini keksalik paytida topsa ularning <laughs> xizmatiga labbay deb tursa ularni g'animat ekanligini har doim his qilsa ko'ngillarini olish uchun bor imkoniyatini safarbar qilsa haj qilgan umra qilgan va hatto jihod qilgan mujohidning savobiga ega bo'lar kan ona chaqirsa farzandni labbay deb javob berishlik lozim bo'larkan hatto ulamolarimiz mana shu masalada farzand namoz o'qib turgan paytida otasi yoki onasi chaqirsa javob beradimi degan savolni o'rtaga qo'yib buning ham fiqhiy masalalarini alohida yechib berishgan agar farzand farz namozini o'qib turgan bo'lsa ota ona farzandni chaqirsa va farzand sezsaki ota onaga E, bir zarar ehtimoli bor yordamga chaqirayotganligini bilsa namozni buzadi va ota onaga ijobat qilib ularni himoyasiga yuguradi lekin ota ona farzandni namoz o'qiyotganligini bilmagan lekin ularda xavf xatar yo'q faqat oddiy bir chaqirishcha chaqirayotgan bo'lishsa namozini farzini ado qiladi va namozdan keyin labbay deb borib ota onasiga ijobat qiladi va namoz o'qiyotganligini ularga bildiradi endi agar nafl namoz o'qiyotgan bo'lsa ota onaning chaqirig'iga labbay deyishligi vojib bo'ladi nafl namozni buzadi ota onaga labbay deb borib ularning xizmatiga qoyim bo'ladi keyin o'sha nafl namozni qazosini o'qib qo'yadi ba'zi ulamolar shu nafl namozda ham holatga qaraydi agar ota ona shundoq chaqirayotgan bo'lsa chaqirishidan xavf xatar sezilmasa namozni ado qilib keyin ota onaga ijobat qilsa ham bo'ladi deyishgan fiqhdagi bu masala ibn obidin o'zlarini idrokil farida degan kitoblarida bunga alohida bob ajratib masalani keltirganlar bu masalani keltirishdan bizga olinadigan foyda ota onaning haqqi hattoki ba'zi o'rinlarda namozni buzishlikka ham ijozat beradi namozni buzib labbay deb ijobat qilib chaqirig'iga borib labbay deyish bu ota onaning haqqi o'ta ulug' ekanligini bildiradi avvalgi suhbatlarimizda ollohga ibodat qilyapman degan odam ota onasiga yaxshilik qilgandagina avvalgi gapi rost ekanligini ko'rib chiqdik agar bir kishi ota onasiga yaxshilik qilmasa ollohga ibodat qilyapman desa uning ollohga ibodat qilyapman degan gapi rost bo'lmaydi chunki alloh taolo qayerda o'ziga ibodat qilishlikka buyursa ortidan ota onaga yaxshilik qilishni buyurganini ko'rdik mana bu o'rinda ham demak fiqhiy masaladan ota onaning haqlari o'ta ulug' ekanligi ularni roziligini olish hamma narsadan muqaddam turishligini o'rgandik ota onaga yaxshilik qilishlikda bu darajada tashviq targ'ib bilan bizni dinimizning ta'limoti chegaralanib qolmadi balki ota onaga oq bo'lish ularga yaxshilik qilmay qo'yishlik ularning haqlarini poymol qilishlikning xatarlari ham alohida hadisi shariflarda ogohlantirildi al faslutali uchinchi bo'lim fi zikril fiha lil'aq qalilul adab ma'al ota onasiga odobsizlik qilgan ota onasiga isyon qilgan va oq bo'lgan farzandga hadisi shariflarda kelgan qattiq tahdidlar vaidlar borasidagi bob uququl validayni ota onaga oq bo'lish kabira gunohlardan hisoblanadi وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكبائر الاشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس عبد الله بن عمر رضي الله عنهما دان روايات قلنا ده وكش رسول الله صلى الله عليه وسلم شندي كبير كبيرة جنوحلر الله كشرك ota onaga oq bo'lish bir jonni qatl qilish qotillik odam o'ldirish va yolg'on qasam ichish dedilar imom buxoriy rivoyat qilgan mana bu hadisi sharifda o'zi kabira gunohlar bir qancha bo'lsada eng xatarligi eng insonni dunyo va oxiratini halokatga olib borib qo'yishi mumkin bo'lgan kabiralarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qisqa qisqa qilib zikr qilib berdilar bulardan birinchisi ollohga shirk keltirish sizni bizni yaratgan butun borliqni mavjudotni yaratgan zotni qo'yib unga sherik unga tengdosh uning misoliga o'xshash boshqa iloh bor deb topinish bu eng katta gap kabiri keb gunohlardan eng katta nonko'rliklardan hisoblanadi alloh taoloning payg'ambari allohga shirk keltirishlikni kabira gunoh deyish bilan birga uning yonida uququl valideyn dedilar ota onaga oq bo'lishlik ota onaga oq bo'lishlik faqat tilda bo'lmaydi ham tili bilan ham badani bilan ham qilayotgan ishi bilan qanday bo'lishidan qat'iy nazar ota onaning qarshisida bola beodoblik qilsa va hatto qur'oni karimning ifodasi bilan uf deydigan bo'lsa oq bo'lish ehtimoli bor buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam gunohi kabiralardan dedilar undan keyin odam o'ldirishlikni undan keyin zikr qildilar odam o'ldirish ham gunohi kabiralardan lekin odam o'ldirishdan ham gunohi og'irroq ota onaga oq bo'lishlik ota onaga isyon qilishlik beodoblik qilishlikni zikr qildilar ota onalarini keksalik paytida topsayu ularning xizmatlarini qilolmay yoki ularning xizmatini qilib olib jannatga kirishlikdan mahrum bo'lgan kishining burni yerga ishqalishi ya'ni xor bo'lishi to'g'risidagi bob قال رسول الله صلى الله عليه وسلم راغم أنفه راغم أنفه راغم أنفه, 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 أنفه قيل من يا رسول الله قال من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة رواه مسلم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه دن روايات قلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم برنيرج قلبت burni yerga ishqalibdi burni yerga ishqalibdi dedilar ya'ni arab tilida bu kinoya burun yerga ishqaldi degani ya'ni ya'ni xor bo'pdi degan ma'nodan kinoya xor bo'pdi xor bo'pidi xor bo'lidi shunda ey ollohni rasuli kim xor bo'pibdi deb so'rashdi işte. payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim o'z ota onasini keksalik paytida topsa yoki ulardan birini keksaygan holida topgan bo'lsayu jannatga kirolmasa o'sha inson xor bo'libdi dedilar bundan ota ona jannat eshiklaridan bir eshik ekanligi ota onaga xizmat qilgan o'g'il farzand iymon ehson allohga bo'lgan taqvosi asosida albatta jannatga kirishligiga bashorat lekin ota onasi bo'lsayu ularning xizmatini qilmasdan turib jannatni qo'lidan boy bergan odam haqiqiy ma'noda xor bo'libdi shu o'rinda ba'zi narsalarni hayotimizda bo'layotgan hodisalarni eslab ketishimiz kerak bir kishi musofirchilikda yurib musofir yurtlarda har turli radikal tushunchadagi odamlarning davatlariga uchib ularning e, makrlariga aldanib qo'liga qurol olaman deb urush bo'layotgan mamlakatlarga ketib qolgan uni akasi yig'lab u yoqqa yugurib bu yoqqa yugurib uni ukasini qaytarishlik uchun harakat qilgan uka ota onaga xizmat qilishlikdan ko'ra qo'liga qurol olib jinoiy to'dalarga qo'shilib ularning qo'shtirnoq ichidagi jihod degan gaplariga aldanib ketib qolgan ona bemor qayoqqa borishini bilmaydi yig'laydi siqtaydi o'g'limga o'g'liga qaytgin deydi qaytmaydi o'sha inson o'sha qo'liga qurol ko'tarib ketgan odamga akasi aytyapti ekanki nimaga ketding desa musulmonlarga yordam bergani ketdim shunda akasi ba'zi ahli ilmlarga chiqqanda ahli ilmlar aytishdiki axir o'sha o'g'il o'sha farzand musulmonlarga yordam berishlik davosida eng haqli bo'lgan eng birinchi xizmatga loyiq bo'lgan inson ota onasi nima uchun ota onasiga xizmat qilmay ularni roziligini olmasdan qaytanga ularni dardiga dard qo'shib boshiga tashvish tug'dirib chetga chiqib ketadi shariatning qaysi asosida bunday ishlar mavjud islomni noto'g'ri talqin qiladiganlarning qo'llariga tushib qolgan yosh ukalarimiz bunday vaziyatlarda ko'zimizni ochishimiz kerak allohning rasuli muhammad sollallohu alayhi vasallam ota onaga yaxshilik qilishlikni ollohga ibodat qilishlik bilan tenglashtirdilar ota onaga oq bo'lishlikni ollohga shirk keltirish bilan tenglashtirdilar va odam o'ldirish nohaq odam o'ldirishlikdan ham og'ir ota onaga isyon qilish ularning gaplarini qaytarish ularning xizmatini tashlab boshqa yoqqa ketib olishlikni demak odam o'ldirishdan ham og'irroq jinoyat ekanligini eslatdilar biz islom ta'limotlarining haqiqiy ilmiy asoslarini o'rganib maydonda bu masalalarni o'zimiz bilgan tanigan e, birodarlarimizga yetqazsak mana bunday noqulayliklarga tushib qolishdan farzandlarimizni asragan bo'lamiz ko'p o'rinlarda shu haqiqatlarni yetkazishlik kechikkanligi uchun o'zlarining siyosiy maqsadlarini amalga oshirish uchun yoshlarimizni boshini aylantirayotganlar o'zlarining jinoiy to'dalariga o'sha bolalarni qo'shib olishlik uchun ota onalarining norozi qilishlariga va dunyo va oxiratlarini barbod bo'lishlariga sabab bo'lyaptilar va albatta bularni biz ogohlantirishimiz alloh subhana va taoloning dini nabiy sollallohu alayhi vasallam olib kelgan islom ta'limoti o'z ota onasini norozi qilib boshqa yurtlarga ketib oladigan odamlarning ishlarini oqlamaydi qaytanga u ishni odam o'ldirishdan ko'ra og'irroq ekanligini ta'kidlaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam abuvabuli maftuhatunb jannat eshiklari ota onasiga yaxshilik qilgan kishi uchun ochiqdir va an ibn abbasi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اصبح مطيعا لله في والديه اصبح له بابان مفتوحان من الجنه وان كان واحدا فواحد، ومن اصبح عاصيا لله في والديه اصبح له بابان مفتوحان من النار وان كان واحدا فواحد، وقال رجل: وان ظلماه؟ قال وان ظلماه وان ظلماه وان ظلمه رواه البيهقي في شعب الإيمان وكذا في المشكات. ابن عباس رضي الله تعالى عنهما رواية قلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم شن دلر؟ كم أَطَاءَ اناسا حق الله كا إِطَاءَتْ قِلْسَهُ يعني وطا allohning buyrug'iga labbay deb quloq solsa uning uchun jannatdan ikkita eshik ochiladi agar bittasiga yaxshilik qilsa bitta eshik ochiladi agar kim ota onaga yomonlik qilsa olloh subhanahu va taoloning buyrug'lariga isyon qiladigan bo'lsa u uchun jahannamdan ikkita eshik ochiladi agar bittasiga yomonlik qilsa bitta jahannam eshigi ochiladi dedilar shunda bir kishi agar ota ona farzandga zulm qilsa hammi ota ona farzandiga zulm qilsa ham ota onaga yaxshilik qilaveradimi deb so'radi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam uch bora agar zulm qilsalar ham agar zulm qilsalar ham agar zulm qilsalar ham dedilar mana bu hadis sizu bizlarni ko'zimizni kattaroq ochishligimizni talab qiladi bu hadisni imom bayhaqiy shuabul iymonda zikr qilganlar mushkotil masobihda ham bu hadis kelgan bu hadisi sharifda ota onaga yaxshilik qilishlik o'ta ulug' ulkan savobli ishlardan ekanligi ko'rinib bilinib turibdi va ota onaga yaxshilik qilib ularning duosini olib ularning roziligiga erishgan farzand dunyoning o'zidayoq jannatdan ikkita eshikni o'ziga naqd qilib qo'ygan bo'ladi agar yo otasi dunyodan o'tib ketgan yoki onasi dunyodan o'tib ketgan ulardan bittalarini topdiyu ularga yaxshilik qilib qoldi shunda nima bo'ladi jannatdan bitta eshikni naqd qilib qo'ygan bo'ladi agar bil aks ota onaga isyon qilsa ollohning buyruqlarini mensimasa islom ta'limotlarini o'rganib ularga amal qilmasa ota onasiga oq bo'lsa ularga isyon qilib ularga beodoblik qilsa tiriklik chog'idayoq o'ziga jahannamdan ikkita eshikni ochib qo'ygan bo'ladi agar bitta ota ona otasini yoki onasini o'ziga yomonlik qilgan bo'lsa jahannamdan bitta eshikni o'ziga ochgan bo'ladi shunda ota ona o'g'liga farzandga yomonlik qilgan zulm qilgan bo'lsachi deb so'radi bir sahobiy mana shu savol so so bugun ham juda ko'p odamlardan e, bizlarni qulog'imizga kelib turadi otam manga yaxshilik qilmagan onam menga yaxshilik qilmagan men ularga yaxshilik qilishim shartmi deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uch bora takrorladilar ota onang sanga zulm qilgan bo'lsa ham ota onang sanga zulm qilgan bo'lsa ham ota onang sanga zulm qilgan bo'lsa ham san ularga yaxshilik qilishga majbursan bu ta'limot islomning shaxsiyatlarni tarbiyalashda o'ta muhim ta'limotlardan ekanligini bildiradi ha farzand o'zining farzandlik burchini ado qilishi kerak ota ona qilgan zulmlarini alloh subhana va taolo o'zi hisobini qiladi farzanddan uning mas'uliyatidagi ishlar so'raladi ota onaga qilinadigan yaxshilik ota ona musulmon bo'lsa ham zolim bo'lsa ham va hatto mushrik dinsiz bo'lsa ham farzand ota onaga yaxshilik qilishlikka majbur chunki farzandning vazifasi ota onaga yaxshilik qilish nima bo'lgan taqdirda ham agar mushrik bo'lsa vasohibihuma fiun ma'rufa dunyoda yaxshilik bilan musohaba qilaveradi unga salom aligini yaxshilik qilib qaray boradi qornini to'yg'izadi kiyimini kiyintiradi cho'miltirib qo'yadi va boshqa dori darmon ehtiyoj muhtojliklarni hammasiga bola bakor kelishligi kerak u ota onaning hisobini alloh subhana va taolo o'zi hisob qiladi farzand hech qachon ota onani mahkama qilishligi uni taftish qilishligi joiz emas imom shofiiy rahimaullohdan bir kishi kelib so'radi farzand o'zining <tartışışı> <mümkün> mü? ota onasi bilan tortishishi mumkinmi deganda imom shofiiy aytdilarki farzand ota onaning kavushi bilan ham tortishishga haqqi yo'q dedi farzand farzandlik vazifasini qilish kerak ota ona o'zining qilgan fe'lida farzand ota onaga yaxshilik qilishlikda so'raladi alloh subhanva taolo tirik ota onalarimizga xizmat qilib jannatni naqd qilib olishligimizni nasib qilsin o'tib ketganlarimizni alloh subhana va taolo o'zining rahmatiga dohil qilsin qilsinhahadu ala ilaha illa anta va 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 nastag'firuk natubu ilayk an robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي